Qulog'imga yoqmaydi, oddiy. Meniki ham yoqmaydi, lekin qulog'im yoqadigan paytda taqaman. Bunaqa bo'lib bo'lib taqaman dedim. Bir kun taqib, bir kun taqmayman, bir kun taqib, bir kun taqaman. Ana shunda qulog'imga biladi. Agar постоянно taqsam, qulog'im ishlayveradi. Qizlar, mana pul yo'l kiraniki ekan. Voy, og'ziga bergan pulimni. Mana. Ha, keyin olganlar. Biror soat nechi pul? Tanimadim, lekin bu pullar. Merosdan men soat olyapman. Bilinmas, bir soat 300 qilingan. Mana ularni Anaqa osilchog'larni olmanglar, uni taqtirmanglar babushlar. Mana do'ppini o'zi bo'lsin, taqtirib. Mana, ustoz. Osilchog'i bo'lsa taqmanglar dedim. Olyapsizlar, nechi puldan ekan? Ular ham sotyapti. Mana. 15 ming. Ayol ko'rib. Mana 15 ming. Berib qo'ydim. Oldi, qani 15 ming. Madina qani bunaqa kim sota oladi? Meniki. Madina? 20 mingdan oldim. Olasizlar soat? 20 ming. Berib qo'ydim. Yaxshimisiz? 25, mayli, bo'ladi. Rozi bo'linglar. Hammasi bir xil qilib olyapti. Oladiganlar olinglar keyin. Tugab qolsa qaytib kelmaysizlar. Ataga yana berasizmi? To'g'ri. Soat ko'rib bering.